har kuni shu yerdamiz. 20-chi yildan boshlab 21, 22, 23, 24 kubl temada любой rangi, любой xili bor. Gap yo'q. Banklar har kuni ishlayapti, avtokredit davom etyapti. 12300 anonis, notarius tekin qilib beradi. Bo'ldi. Hammasini aylanib qanaqa bo'ldi? Yana qaytib keldim, yana qaytib keldim. Narxon. Baribir arzon topolmadingiz. Realni qani olish kerak, haqiqatdan arzon ekan. Men prosta bir haftada pashta 1000 dollardan oshib tushib ketdi narxi. 15200. Gap yo'q, gap. Sizlar nomingizdan kelsa, porani yana 100 dollar o'tib beradi. Aka, qo'lingiz yaxshilab ushlasa, pachkani tutib 15 mingga ketdi. Nima dedingiz? Sizlar nomingizdan kelsa, berib yuboraman. Gap yo'q, gap yo'q, do'stlar. 15 mingga bes probek. 15 ga berib yuboraman. 15 mingga do'stlar, avtomat 0 probek qismat 4%si 12300 24. Avtomat 12300. 12300. Sizlar ikkala majzirni 24 ga 24. Bunaqasi kam chiqdi. Mana eksport variant 24 ga 24. Kelishtirib beramiz buni yani. Kevursin. Hop. Nechi pul bu yevrolari? Oydot qildi, o'ldi, yopildi, kuydilaring dedi. Xalq endi nima qilsin? Qayoqqa borsin? Mana shu yerga kelsin xalq. Kelardimmi? Ha, shu 3000 bilan hali ham chiqyapti. 3000 bilan chiqaveradi. Undan ham kamiga chiqaveradi. Mashinalar ko'p aka. Hozir 3000 deganmi, 5 probek. Ha, ha, 5 probek uchun. 3000 bilan. Probeklari kamiga 2500 atrofida. Men bilan bor. 2500 bilan chiqadiganlarimiz ham bor aka. Alloh taolama Shavkatjondan shu mashinani oldik mana Kobultda. Yaxshi kunlarga minaylik. Mana Shavkatjon ham ishlariga rivoj ber, kasbkorlarga baraka ber. Kimki nima niyatda bo'lsa, niyatlaridan da afzalini Alloh o'zing nasib bir o'zi qilgin. Doim ishlariga o'zining rivojini bergin Parvardigoro. Rabbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasanatan va qina azobannar. Nechiga chiqdingiz doda? Hali ko'p ham katta emasman. Nechi yosh bo'ldi? 60 ga kirdim. 60 ga kirganlariga o'g'illari bekin turibdilar, tug'ilgan kunlariga olib berdilar, baraka topsinlar, yaxshi inson ekanlar. Doda ismingiz nima? Azimjon. Azimjon akamga 60 kirganlariga o'g'illari sovg'a qildi. Keling, oke mundoq. Sizni ham o'g'illaringiz olib bersin, okey, rahmat. Ha, salomat. Yaxshiligiga haydanglar, yaxshi yeta olinglar, doda. Salomat bo'linglar. Hamid, yo'lni ochib yuboringlar. Assalomu alaykum, Xurshid Abdul. Charchamayapsizmi? Sog'lar yaxshimi? Yaxshimisizlar. Assalomu alaykum, assalomu alaykum barcha-barchaga Kamoliddin Uz va Xurshid Abdul kanalini kuzatib borayotgan yurtdoshlarimiz. Mana bugun traditsionniy Sergeli bozoriga keldik do'stlar. Sizlar uchun eng arzon joydan Kobultlar ishqibozlari uchun adushi chiqarib beramiz. Har doimgidek shu Shavkat akadan. Shu qatorni bitta eslatib o'tadigan bo'lsak, viloyatlardan keladiganlarga tushunarli bo'lish uchun glavniy darvozadan kirishingizda 5-chi qator mana bitta ko'rsatib qo'ying. Avtokredit va arzon va tez deb yozib qo'ygan, bemalol kelaveramiz. Qani, qurishdagan nima o'zi? Hatto naqliyan tushdi deydimi? 100-200 dollar tashadi, qani bir. To'g'risi bilmayman men. Bir haftadan endi kelyapti. Men ham eshitdim. Naqli ozin tashadi yana dedi. Shunga bir har doimda ko'p muxlislar ko'rsatadi-ku, ha, bu bozorda. Qani bo'lmasam layklarni gumillatamiz, biz sizlar uchun addushi mana xizmatda chiroyli qilib chiqarib beramiz. Rahmat. Mana Shavkat akadan so'radi, so'radi, so'radi. Mana do'stlar, Shavkat akadan qator uchamiz sizlarga naqli bilan bir tashib chiqamiz. Qani, ketdingiz siz? Hormaysan. Charchamayapsizmi? Ham rahmat. Zo'r sharoitlar qilsam. Qarang, tozalikka eng главный, nima deydi, laykka arziydigan insonlar. Shunday. Xo'p, do'stlar, mana kobuzlar qatoriga o'tdik. Akam bozordilar mana har kuni kelib. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xudoga shukr. Rahmat. Allah bozoringizlar bersin. Salomat bo'linglar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Shokat akaga boring, Shokat akaga boring, Shokat akaga bir intervyusini oling dedi. Sizlar mashhur bo'lsangiz, hammani oling. Yaxshi, barakasiz. Bizga mashhurlik qiziq emas. Sizlar mashhur bo'lsangiz bo'ldi, baraka topinglar. Nima gap, Shokat aka? Qatta. Xo'p, Shokat aka. Assalomu alaykum hammaga. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Har doimgidek yakshanba. Shunday. Xo'p, yengilliklardan. Endichi ko'pchilik etishar ekan, bitalab ko'rsatmaydi, tez gapirib ketadi. Bitalab ko'rsatsam, umr o'tib ketadi-da. Vaqt ko'p ketib qoladi. Shunday. O'shanga nima bo'ldi, gazli? Hozir gaz yo'q bo'ldi.
Xo'p. Bittalar kursi vaqt ko'p ketib qoladi. Xo'p, ana mexanikalar hamma narsasi bor. Aka, bu haqda yana tushiring narxlar. Endi men o'zim olay. Aha. 12 ming so'raymiz. Mexanika 12 ming, o'tgan safar 12 ming 100 deb, 12 ming 200 deb bari 12 ming tushib berishgan. Bu safar endi 12 ming desangiz, Sparkli 11 ming natarsida ekan. Spark 11 ming. Do'stlar, Gentra. Gentra 13 ming 200, 21 yil 18 tagini 3200. Xo'p, mana gazlari bilan bor. Kevorasizlar. Narxlarni kelganda kelishtirib qilib beramiz. Darkmon blue. Tomonida narxlarni aytsa, tapib qolishyapti. O'shanga kelinglar, mehr ko'zni kelishtirib chiroyli qilib beramiz. Naqd bo'ladi, avtokredit bo'ladimi? Xohlagan bankingizda mana shu yerda bank bo'lib bor, qilib ber. Tayyor. Tayyor. Kraska hozir. Kraskali mashina yo'q, ham bo'ladi. 22 larimiz avtomat 11.5 davomimiz. 11.5 ming. 22 11.5 ming. Qurshidboy, mana menga skidka berdi. 12300 bu 5 yo'lniga 3 qilamiz. 12300. Notarisini ham tekin qilib beramiz, xudo xohlasa. Yana 300 skidka bo'layapti-da shunda. Do'stlar, narxga nima deyapti? Yana bundan ham 300 dollar tushib berishadi. Gentra mafoni bormi? Qarab oling. Rangi kinda bulundi bu. Lakamga qiling. Tejovchi. Yo'q, yo'q, bormi? Ekonomizerlari? Mana do'stlar. Baxti so'rayapti. Xo'p, buni 12300 qilib beramiz. 24 avtomat, masla mashina. Arzon qilib beramiz. Sevis deysizlarmi? Qora deysizlarmi? Oq, hamma ranglar bor. Ularda ham 12300 da. Gazlilar ketdi mana, qarang. Men propan gaz. Mana mash bo'lar ham shu yerda ishlaydi. Jamshid oti. Propan gaz. Kraska toza. Propanda qancha yurib beradi Jamshidga? Ko'radi. Bilmasam nima qo'y. Xo'p. 11600 kraska toza gazi bilan, do'sta. Metan gazlar bilan ekan, do'stlar. Ko'ringlar. Xo'p, 24 gazi bilan, 4 tingi bilan, 4 gazi bilan. Gazli hammasi, 4-chi paketli, ha. Nech bo'l aka? Kelishtirib beramiz. Bu zavodskoy gaz emas, bular qo'lda qo'yilgan. Pantskoy pulutli mexanika, Pandorami degan pultlari bor, poliklari bor, zavodskoy qora mexanika, abis. Xo'p. Bu mashinamizni 12200 qilib beramiz. 12200. Entra. Ana bo'lmasa. Do'stlar, masla skidkani, mexanika. Skidkani bo'lmasa mana sizlar mijozlarga bugun qilib beramiz. 12200 nima deyapti do'stlar? 15200 ga berib yuboramiz, oy. Hamma yo'q bormi? Hamma narsasi bor. Bes probek. 15200 masla o'ki 23. 17 ming demoqchi. 16800 reklama qiluvdik. Oldingi reklamamiz 16.5 qiluvdik. Bir haftada pashta 1000 dollardan oshiq tushib ketdi u narxi. 15200. Gap yo'q, gap. Sizlar nomingizdan kelsa, bu porani yana 100 dollar o'tib beradi. Aga, qo'lingiz yaxshilab ushlasa, pachkani tutib 15 mingga ketdi. Nima dedingiz? Sizlar nomingizdan kelsa berib yuboraman. Gap yo'q, gap yo'q, do'stlar. 15 mingga bes probek. 15 ga berib yuboraman. 15 mingga do'stlar, avtomat 0 probek, 3-chi paysa 15 ming dollarga qulabdi. Gap. Nihoyat xalq kutgan kun keldi, bu desangiz do'stlar. Mana reklama. Oldingi hatto reklamamizdan 1600 arzon bo'libdi. Gap yo'q. 1600 bo'lsa, 16600 qilmadik? Shunday, shunday. Aka, bir sabab bor, qarang, Gentra'ni bilsangiz, xabarlarga ko'ra chiqmaydi degan ekan, narx 17 ming chiqdi. Hozir internetda yana Gentra'ni chiqishi boshlayapti, xudo xolasa 24 dan 25 dan boshlab. Shuni nimasiga, ta'siriga yana 1200 dollar tashladi. 15 ga berib yuboraman. 15 1600 pastiga ketdi. Gap hamma narsasi bor. Gap yo'q, do'stlar, mana 17 mingga ham olgan akalarimiz bor. Shaxsan men o'zim bilaman, mana 15 mingga endi olib ketaveramiz, bemalol. Gentra'larimiz 12400 dan Notarisini pulini ham to'lab beramiz, kevorasizlar. Ha, notarislar ham ichida. Gap yo'q. Oqidan yana 4 ta bor mana. Qadrat tur. Bir hafta oldin 12700 edi, mana 12400 ga notaris ichida qilib berilyapti, do'stlar. Turibsiz men, turibdi men. Bezlukimiz ham bor. Gazli ham bor, kimdir kutib turibdi, xudo xolasa. Zavodskoy gaz, mashina buqa bo'lib yotibdi. Amini ham olib tashlab 13 qilib beraveramiz gazlari bilan. 13 ming. Kelishtirib qilib beraveramiz. Bu avtomat, ha? Avtomat. Yo'q, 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 mexanika. Ha, mexanikami? Ha, gazli bo'lgani uchun 13. Masalalarimiz 13 mingdan beraveramiz. Yo'q, yo'q, yo'q.
این آدم لچه من کیمنر بیکار چوزو سیکین کورو اترب ویدیو خسی بولد این شنگ فدرت اوت پیتم خورا رنگ خمه نرسه سی بار 12800 کت خورا رنگ 12800 در اما 12800 بیرو آرو رنگس 12700 12700 دن دوستار میتر نمه من به مکری کانچه؟ 13 کی بیرو آرو رنگس 13 که جیکه Avtomat 4-chi paysa 12300 24. Avtomat 12300. 12300. Ana bo'lmasam. Gap yo'q lekin. Mafrada yurmagan. Probegini ham olib bor. Bitta biz mafon faqat probegini olib. Do'stlar, ana. Ey tushirsa tushyapti deysan, oshirsa oshirsa deysan. Aka, yanta duo qiling, yana chiqsin. Yo'q, men duo qilmayman. Naqa tushib ketsin, biroz aytib qo'ying. Yo'q, bitta kesk. Rizqonlarni biz Osota, Osota. 11 ming yana kelishamiz. Spark. 11 ming, 5 probek. To'pponcha Spark. Do'stlar, mana masla turibdi. 3 ming edi Sparklar. Darkamonimiz yevro, bilasizlar, 2 nima ajrali, 24 ga 24. Bunaqasi kam chiqdi mana. Mana eksport variant 24 ga 24. Kelishtirib beramiz buni ham. Kevrussin. Hop. Nechi pul bu yevrolari? Kelishtirib 12800 dan 12800 dan ana do'stlar. Xo'p. Faz. Xo'p, Hamid. Xo'p. Qan charchamayapsizmi aka? Bo'layaptimi ishlar? Har kuni shotdamiz. Valyutni so'm tugagan, bankda yopiq valyutni so'mli qilishyapti bolalar. Fazida bir mini. Qonnamir qarab tur xolang. Charchamayapsizmi aka? Bularga Bankda nima gaplar? Nima bo'pti? Valyutni nima? Valyutnilarni yopdi. Voydot qildi, o'ldi, yopildi, kuydilaring dedi. Xalq endi nima qilsin? Qayoqqa borsin? Mana shu joyga kelsa xalq. Kelasizmi? So'mliklarni. 4000 bilan chiqadi, 4600 dan so'mliklar bor hozir. Aha, 4600 so'mlik. Farq qanday bo'ladi hozir? U yopildi valyutni. Valyutni yopildi, endi so'mlikda hozir kelsa, masalan, ipoteka bank bor. O'shanda arzonroq hisoblab chiqazib beramiz. Baribir valyutniday razinsa qilmaydi, to'g'rimi? Baribir valyutnidan sal qanaqa razinsasi bor. Sal qimmatroq valyuta. Sal qimmatroq chiqadi, lekin aka, so'mlikda yaxshi tarafi inflyatsiyani hisobiga yutadi. Ha, bir xil ketaveradi. Bir xil turadi. Dollar oshsa, masalan, oshganida to'lardik-ku dollar, oshib ketadimi? A bunda o'sha grafik bo'yicha nech pul hisoblab berilgan bo'lsa, o'shani o'zidan to'lab yuraveradi. Bo'lgan bo'lishi mumkin, endi manba nima deydi? Bankka anaqasini ham olganda balansini ham. Ha, ha. So'mli yurmay qoldi-ku. Shunday shunday. Chiqqanda endi so'mli kreditni ham chiqarish kerak. Buni ham ketkazish kerak. Bir xil tempda olib ketish kerak. Ha, tushunarli. Hatto uspet qilganlar olib qoldi. Dollar tashadi. Yo'q, yakshanba kuni masalan anaqa Capital Bank bo'lsa qilib beraveramiz. Yakshanba kuni ham. Yakshanba kuni ham sotaveramiz. Bu ham yaxshi. Mana qisqacha ma'lumot oldik. Bank sistemasi pastdagi nomerlarga bog'lansak, to'liq ma'lumot berishadi. Ata shu 3000 bilan hali ham chiqyapti. 3000 bilan chiqaveradi. Undan ham kamiga chiqaveradi. Mashinalar ko'p aka. Hozir 3000 deganimi 5 probek. Ha, ha, 5 probek. 24 3000 bilan. Probeklari kamiga 2500 atrofida. Men bilan bor. 2500 bilan chiqadiganlarimiz ham bor aka. Oylik to'lovni hozir bitta-bitta grafikda hisoblab anaqa beramiz. Agar ma'lumot kerak bo'lsa yoki kelsin klientlarni o'zi joyida hisoblab beramiz. Mana odamlar hammasi shu yerda Cobalt olaman deganlar bemalol kelaveramiz. Bemalol kelaversin. Gap yo'q. Rahmat. Hamma odam 5-chi qadam bozorini bersin. Hammanglarning ishingizga omad. Xo'p, har kuni shotdamiz. Sotiladigan avtomobillaringiz bo'lsa, naqd pulga olib qolamiz. Qo'yib keting, sotib beraman, anu-manu yo'q. Shtir sanab berasiz. Shuni kelasiz, ko'riladi, narxini kelishamiz. Mana mashina, mana pul. Ishingiz joyida bitadi. Har kuni shotdamiz. 20-chi yildan boshlab 21, 22, 23, 24 Cobalt temada любой rangi, любой xili bor. Gap yo'q. Xo'p, banklar har kuni ishlayapti, avtokredit davom etyapti. 12300 anonsi, notar stiker qilib beradi. Ko'rdim. Ko'ring, yevrasi, ikkala mazasi. Aka, qarang, qo'yilgan narxlardan yana arzon narsa qilib berasiz. Arzon qilib berasiz. Sog' bo'lasiz. Kelinglar, kelishtirib chiroyli qilib beramiz. Har kuni shotdamiz. Haftani dushanba, seshanba, chorshanba kunlari shotdamiz. Har dush. Rahmat. Ana Qurshidboy pastlarni hammani bitta-bitta olding. Hafta aylanib chiqdilar. Hammasini aylanib qanaqa bo'ldi? Yana qaytib keldim, yana qaytib keldim. Narxni o'qing. Bari arzon topolmadingiz. Shokotakadan realni qani olish kerak, haqiqatdan arzon ekan. Men prosta chunki aka men xalq odamman, hozircha chiqmasam bo'lmaydi.
keldim aka haqiqatan sizdan arzon. Yo'q, yo'q. Bemalol. Rizqonlar hammani bozorini bersa. Men aka dangaldan gapiraman aka dangaldan gapiraman. Hammani bozorini bersa, hammani sodasini ber. Glavniy xotdan kirasizlar, 5-chi qism mana reklamalar tepada turibdi mana. Kirish qismi. Tashqaridan ko'rsatinglar. Ha, ko'rsat. Kirish qismi. Xo'p, do'stlar. 5000 o'zidan kira olasiz shu kerakki. Ichida bo'lsa promo kod bo'lganda nima qilib berasiz aka? Qo'ldan kelgancha kiroylik qilib, kelishtirib qilib beramiz. Avto kredit har kuni ishlayapti. Xohlagan banklaringizdan summa qilib bolla qilib beradi. Kevringlar, ishlarga omad, xursand bo'lib ketishgan shu paytgacha. Xursand bo'lib ketishgan mana mijozlar, kelinglar. Do'stlar, mana realni bozordan ko'rsatdik. Shu rahmat. Endi nima deyman? Telefonda u har birini so'ramasdan naqd pullaringiz bo'lsa, kelsalaringiz mana savdo qilasizlar, kak bozorda savdo qilganda chiroyli qilib berishadi. Telefonda gaplasha olmaymiz chunki mana mijoz ko'p, odam bilan muloqot. Quloqqa telefon qo'yib yursa, mana bitta olib turgachi yo'q. O'shaning uchun kelinglar, katta bozor, menda bo'lmasa boshqada ishlar bitadi, masjidda. Boshqa katta bozor yo'q, bitta. U ikkita viloyat O'zbekiston Respublikasi bo'yicha eng katta bozor Sergeli bozor. Shunday. Masjidda ishlar bitadi, kelinglar. Gap yo'q. Bitta ilohim amin, sog'lik salomatlik bo'lsin aka. Jam ishlaring rivojini bersin. Naqd tushib ketaversin. 5000, 6000, 7000 dollarga ko'plar tushib ketaversin. Amin Alloh akbar. Har safar amin qilamiz, naqd tushib boryapti. Xo'p, mana xalqni xizmatdamiz Addushi, poddeshkada bo'lingizlar do'stlar. Realni bozordan ko'rsatyapmiz. Odamlar mana shu yerda. Qolgan xulosa o'zlaringizdan do'stlar, like bosish esdan chiqmasin.